san'at inson ko'ngliga yoqimli kayfiyat baxsh etadi. Musiqa san'ati odamlarning ma'naviy kamolotiga kuch beradi. Cholg'ulardan taralayotgan kuylar, ko'ngil kechmishlari yurakning isyon va alangalarini kuchaytiradi. Ana shuning uchun ham kuy va qo'shiq qalbni davolaydi, dilga malham bo'ladi. Yoshlarimiz iste'dod, bilim va intellektual salohiyat bobida hech kimdan kam bo'lmaslikka intilmoqdalar. Bu albatta yurtimizda navqiron avlod vakillarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularning iqtidorlarini kashf etish va yuzaga chiqarishga yuksak e'tibor qaratilayotganligi samarasidir. Ayni jihat esa intiluvchan yoshlarning yutuq hamda muvaffaqiyatlariga erishishini ta'minlash jamiyatning turli jabhalarida xizmat qiladigan yetuk, malakali mutaxassislar tayyorlashda muhim ahamiyat kasb etadi. Prezidentimizning O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutining Farg'ona mintaqaviy filialini tashkil etish to'g'risidagi qarori milliy san'atimiz va madaniyatimizning rivoji uchun tarixiy voqea bo'ldi. Ko'plab atoqli san'at va madaniyat namoyandalari yetishib chiqqan Farg'ona vodiysida tashkil etilgan bu dargoh kelajakda o'z iste'dodi bilan xalqimizga xizmat qiladigan fidoi insonlarni yetishtirib chiqaradigan haqiqiy madaniyat maskani bo'lib qoladi. Iste'dodli yoshlarni o'zbek va jahon san'atining yuksak namunalari ruhida tarbiyalash, ularni ijodiy qobiliyat va intilishlarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash hamda ro'yobga chiqarish Farg'ona vodiysi viloyatlari uchun teatr, xalq ijodiyoti sohasi bo'yicha aktyorlar, madaniyat va san'atshunoslik yo'nalishida yuqori malakali mutaxassislar tayyorlash tizimini yanada takomillashtirish maqsadida tashkil etilgan bilim dargohida ayni paytda 102 nafar talabalar tahsil olmoqdalar. Ta'limni yangi bosqichga olib chiqish maqsadida bugungi kunda asosan aktyorlarimiz va rejissyorlarimiz haftani bir kunini to'liq teatrda darslarini olib borishyapti. Boshqa yo'nalishlarimiz ham xuddi shunday haftani bir kunida amaliyotga chiqib, o'zlarini o'sha yerda bevosita sinab ko'rishyapti. Ochig'ini aytish kerak, bir paytlar katta san'at ustalarini ko'rgan paytda biz so'zimizni yo'qotib qo'yardik. Hozirgi kunda talabalarimiz teatrlarda mana shu ustoz san'atkorlar bilan birgalikda ustoz shogird an'analarini davom ettirib, sahnalarda mana shu ham o'rganishyapti, ham o'zlarini amaliyotlarini, tajribalarini orttirib borishyapti. Men o'ylaymanki, bu kelajakda mana shu xalqimizni teatrga, ibratxonaga qaytarishda katta bir muhim ahamiyat kasb etadi. Men o'ylaymanki, biz o'zimizni zamon qahramonlarimiz bilan, o'zimizni tarixiy shaxslarimizni professional tarzda, mas'uliyat bilan bu spektakllarga yondashgan holda xalqimizni teatrga qaytaramiz deb umid qilaman. Bugungi kunda mana filialda juda yuqori darajada rekonstruksiya ishlari olib borildi. Zamonaviy moddiy texnik baza shakllantirildi. Mana bu yerda maxsus raqs xonalari, maxsus aktyorlik mahorat xonalari, maxsus rejissura xonalari, xalq ijodiyot xonalari, ovoz yozish studiyasi, axborot resurs markazi, alohida vokal xonalari, lingofoniya xonalari o'zini nima deydi, grim xonalari bugungi kunda xizmat qilyapti. Men o'ylaymanki, kelajakda raqobatbardosh zamon talabiga javob bera oladigan yetuk kadrlar bo'lib yetishishlari uchun barcha sharoitlar bugun filialda mavjud. Endi faqat bizni o'zimizda hamma narsa qoldiki, mas'uliyat, professionallik va mana shu jonimizni kuydirib ishlashimiz, mana shu san'atni, madaniyatni yuqori bir yangi bosqichlarga olib chiqishdan iborat bo'lib qoldi xolos. Mehnat insonni el ichra aziz qiladi. Milliy ma'naviyatimizni targ'ib etayotgan madaniyat va san'at sohasidagi mehnatlari bilan xalq xizmatiga sazovor bir qator ustoz san'atkorlarga mazkur bilim dargohida faxriy professor unvoni berildi. Yuksak unvonlar ustozlarni behad mamnun etdi.
mı 53 yıldan beri sahnede bulsam anca anca katta asarlar, kimde roller oynadım. Şimdi kub aktörler, kub tiyatrın aktörleri. Şu Respublikamızda bor viloyat tiyatrları, şahar tiyatrların aktörleri. Shakespeare asarlarda oynashga havas qilib o'tib ketganlari bordi. Men baxtli aktrisaman, chunki Shakespeare'da asarlarning ikkitasida, bitta emas, ikkitasida katta rol o'ynadim. Bundan juda xursandman. O'zim shuni sezyapmanki, endi men bundan buyog'ida bulardan ajramagan holda bor xazinamni berishim kerak. Bular mendan nima so'rashsa, o'shani berishim kerak-da. Bular ham menga o'xshagan. Mana shu el yurtimizni nazariga tushadigan aktyorlar bo'lishsin. Birortasi bir sahnada o'xshashini xohlamayman. Mustahkam dadil qadam bilan sahnani egallashsin deb umid qilaman. Ey hammamiz birgalikda bo'lib mana shu umid bilan shu ostonaga qadam qo'ygan talabalarni, o'g'il-qizlarimizni sahnaga xuddi o'zimizdek qilib tayyorlab chiqarish biz bo'ynimizda. Shunga harakat qilamiz. Dunyoga. Tadbirda so'zga chiqqanlar avvalo faxriy o'qituvchilarning mashaqqatli mehnatlarini e'tirof etdilar. Shu bilan birga oliygohda yaratib berilgan sharoitlar haqida to'xtaldilar. Viloyatdan yetib chiqqan O'zbekiston xalq artistlarining chiqishlari esa talabalarni yanada quvontirdi. O'quv mashg'ulotlari, bilim dargohiga kirsangiz, auditoriyalarda aktyorlik mahorati, sahna nutqi darslariga guvoh bo'lasiz. Talabalar ustozlardan aktyorlik sirlarini mukammal o'rganishmoqda. Yoshlarni kuzatib, ularni qanchalar bilimga chanqoq ekanliklarini darrov payqab olasiz. Bo'lajak aktyorlar dastlabki bilimlarini mashqlar orqali mustahkamlab boradilar. Buning uchun esa uncha murakkab bo'lmagan mashqlarni bajarish kerak bo'ladi. Hozir bo'lajak aktyorlar uchun sahna nutqi darsi bo'lmoqda. Xarfni o'sha partnyor qisib turib, dam chiqqan teatrda aktyor shoh bo'lsa, uni boshidagi toj bu uning sahnaviy nutqi hisoblanadi. Chunki nutqi yo'q aktyor na teatrga, na kinoga kerak. Asosan u o'zining nutqi bilan ko'rsatadi. Bizda hozir Andijon, Farg'ona, Namanganda asosan shivalarda O harflari chiqmaydi talabalarimizda. U harflari ü harfi aytiladi, üçe, üy. Ana bularni u harflarni chiqarish uchun, o harflarni chiqarish uchun biz maxsus tez aytishlardan foydalanamiz. Bundan tashqari ko'pchilik talabalarimizda s, z tovushlarida, ch, j talaffuzlarida nuqsonlar bo'ladi. Bu yerga rosa saralab olinadi, lekin ular tez gapirganda bular sezilmay qolishi mumkin. Salmoqlanib gapirishlar uchraydi. Bularni bartaraf qilish uchun asosan sahna nutqi kerak. Sahna nutqidagi tez aytishlarimiz, maqollar, sajlar, matallar bularni talabalar bilan birga ishlaganimizda sekinasta, birinchi tezlik, ikkinchi tezlik, uchinchi tezlik degan narsalar bor bizning fanimizda. Sekinasta yo'qolib boradi. Institutimiz ochilganiga ko'p bo'lmagan bo'lsa ham, institutimizda yoshlar teatr studiyasi bilan birgalikda hozirgacha ikkita spektakl namoyishi bo'lib o'tdi. O'zimiz Qo'qon musiqali teatrimizda ularda asosan nutqi bilan ishladim. Menimcha spektakl yomon bo'lmadi. Hamma
olqishlab kutib oldi. Bu birinchisi Xazon bo'lgan umr spektakli bo'lsa, keyingisi Qaynona. Bu Qaynona spektakli Qo'qon musiqali teatri aktyorlari bilan birgalikda o'zimizni talabalar hamkorlikda ijro etishdi. Bu yerdagi mutaxassis o'qituvchilarni asosiy maqsadimiz bitta. Mana shu yerga umid bilan qadam qo'yib, kelajakda buyuk aktyor bo'laman degan talabalarni biz yurakdan, yuragimizdan o'sha o'zimizda borini berib, yetuk mutaxassis qilib tayyorlash. O'quv jarayonlari davomida O'zbekiston davlat san'at va madaniyat instituti professor o'qituvchilari bilan hamkorlikda mahorat darslari ham tashkil etilyaptiki, bu jarayonlar talabalarning yanada puxta bilim olishlari uchun ko'mak bo'lmoqda. Bo'lajak aktyorligi ko'rinib turibdi. Bularning jasoratidan, harakatidan biz hammamiz xursandmiz. Mana 2-chi yil bu yil yana qabul qilindi. Fakultetlar ko'paydi, bu yana yaxshi bo'ldi hammamiz uchun. Bu yil mana hozir men mana bu yilgi qabul qilingan musiqali drama fakultetini talabalari o'rtasida o'tiribman, chunki o'zim bularga kirib, endi har zamonda kiribman, suhbatlashaman bular bilan, qo'limdan kelgancha o'zimda bor yiqqan tajriba xazinalardan ozgina qo'limdan kelgancha ulashib qo'ymoqchiman. Xudo xolasa buni natijasi yaxshi bo'ladi. Bular mana boshqa ustozlar bilan birgalikda bularga bor harakatimizni qilsak, niyatimiz, maqsadimiz o'zimizga o'xshagan aktyorlar tayyorlash. Elimizga xizmatimizni xizmatda chiroyli qiladigan, yurtimizga shu sahnaga chiqqanda o'zlarini aktyorligini sezadigan aktyorlar tayyorlash. Ijodkor chegara bilmaydi. Ijod maydoni esa bepoyon. Aktyor, rassom, bastakor, rejissyor. Bular jamiyat tafakkurining namoyandalaridir. Bugungi yoshlarimiz qaysi sohada bo'lmasin, tinimsiz mehnat qilishi, o'z ustida muntazam ishlashi, milliy va jahon madaniyati durdonalari va yutuqlaridan xabardor bo'lishlari zarur. Aktyorlik mahoratida turli nafas mashqlari, shuningdek, ovoz va plastika texnikasini takomillashtirishning o'ziga xos jihatlari bor. Plastika darsida talabalarga nimalar o'rgatilyapti? Har bir davrni o'ziga xos yurish-turishi bor, uni o'zini kostyumlari bor. Va har bir kasbni o'ziga xosligi bor. Buni misol uchun haydovchi bilan o'qituvchini mutlaqo yurish-turishida, uni mana bu qo'lini ishlatishida, mimikalarini ishlatishida, xatti-harakatlarida, o'tirib turishlarida mutlaqo bir-biridan farq bo'ladi. Yoki bo'lmasa shu tarixiy asarlarni oladigan bo'lsak, shoh bilan soqchini, dehqon bilan yoki biron-bir olimni mutlaqo ularni xatti-harakatlarida tubdan farq qiladi. Ayniqsa davrlar, kasblar. Mana bu jarayonlarda xarakterlarni, obrazlarni bir-biridan farqli tomonlarini topib olish uchun aktyor. Buni birinchi roli ikkinchisidan bir-biridan tubdan farq qilishi va uni tomoshabinga ta'sirchanlik kuchini oshirishida juda katta ahamiyat kasb etadi bu plastika degan fan. To'g'ri, biz jismoniy mashqlardan foydalanamiz, lekin bizniki jismoniy madaniyat fanlaridan farqlisi shundaki, bizni har bir bajarayotgan mashqimiz albatta bu tasavvur bilan, ya'ni oddiy o'sha boshni aylantirish emas,
Sochun shaboda bo'lyapti, shu maysasiz, mana shu jarayonda sizni boshingiz aylanishi kerak. Yoki bo'lmasa, o'sha eng yuqori bulutga intilishingiz. Bular bolalar o'zi bilgan, bilmagan holda ixtiyorsiz va ixtiyoriy badanini tarbiyalay boshlaydi. Birinchidan kostyumlar yarashadi. Rollar bir-biridan dublan farq qiladi. Xarakterlar, davrlar aniq bo'ladi tomoshabinga, bu qiziq. Agar hamma rolimiz bir-biriga o'xshaydigan bo'lsa, hamma yurish-turishimiz cholniki ham, yigitniki ham bir-biriga o'xshaydigan bo'lsa, bu tomoshabinni tortmaydi. Bu professionallik emas. Bizning yurtimizda ijodiy oliy ta'lim muassasalarida shunday bir sharoitlar berilganki, faqat aktyorlik mahorati emas, uni nutqini, uni xatti-harakatini, uni plastikasini, uni raqsini, uni murakkab tryuklar bilan ishlashni biz o'quv rejalariga kiritganmiz va buni o'qitamiz. Juda ko'p joylarda faqat aktyorlik mahorati o'qiladi va boshqa fanlarni ular pul to'lab o'qiydi. Bizda shunday imkoniyat, mana shu fanlarni bizda universal hammasi o'tiladi va bolalar buni nima ekanligini tushunadi. Bu kabi mashqlar va mahorat darslarining o'tilishi talabalarni o'z imkoniyatlaridan to'liq va to'g'ri foydalangan holda sahnada turib, jonli va qiziqarli nutqni yetkaza olishga o'rgatishdan iborat. Bunday jonli uchrashuvlar, ochiq dars, mahorat sabog'i ko'rinishdagi darslar ham borki, bular talabalarni ijodiy izlanish va yangilikka intilish sari chorlayotganligi bilan ahamiyatli. Oliygohda bo'lajak aktyorlarning zamonaviy shart-sharoitlarda ijod qilishlari uchun barcha qulayliklar muhayyo qilingan. Mamlakatimizda navqiron avlod iste'dodini to'g'ri yo'naltirish borasidagi g'amxo'rliklar yoshlarimizning yutuqlarga erishishida asosiy omil bo'lmoqda. Bugun yosh avlod vakillarining ana shunday havas qilarli jihatlari namoyon bo'layotgan ekan, demak, dildagi ezgu niyatlarimiz ro'yobga chiqmoqda.